Hoş, assalamu aleyküm ve rahmetullah. Ahli müminler ve müslümanlar. Bugün de beni gapraydıgın gapım bu yaş ballarda terbiyesini ben sizlerde ötken sefer dersinde etken edin. Lekin bu beni gapraydıgın gapım bu xos Tojikistan'da Özbeklerge bu xos. Beğde yana turup etmeyler bu. Bu dünyanın eğde turup Özbeklerge hukum kılaptıdır. Yok. Bu xos Tojikistan'daki Özbeklerge talluklı bu gapım. Velhamdülillah. Ötken benim mağazımda yaş balanı kendi tarbiye kılıçtı men aytkan edim. Ana endi bugünkü meni gapirdiğim gapım nima uchun bizde ko'p musulmonlar o'zini osib qo'yadi. Asosan bu yosh yigitlar. Yosh 20, 22, 18 va hattoki qizlar ham. Nima uchun? Buni sababi nimada? Va 95% ana shu o'zini osaydiganlar namoz o'qimaydiganlar. Subhanalloh. Bunga sabab bularda ota-onasi. Agar shularda ota-onalari yoshligidan tarbiya qilib kelganda, islom dinini o'rgatib kelganda mana shunday bo'lmas edi. Ya'ni subhanalloh. Mendan bir xil odamlar xafa bo'lishi mumkin, lekin bu haqiqat. Haqiqatni bilish kerak. Mana yaqinda bir yigit o'zini osib qo'ydi. O yigit o'zini osib qo'ygandan keyinsiga o'sha xonadondagilar yana foldingga borishibdi. Foldingga borsa, folding yana aytdiki, o'sha xonadonda yana sada biron kim o'zini osadi degan. Allohga ming la'nat bo'lsin, dunyoni qayerda foldinglar bo'lsa, sehrgarlarga. Subhanalloh. Mana shu farzandi o'lgandan keyinsiga o'sha odam farzandi o'ldimi u odamga dars bo'lish kerak. Nimaga mani o'g'lim o'zini osdi? Nima sababdan? Men beg'larni aytib o'tirmay. Qarzga botganmi? Biron kim uni ugrajat qilganmi? Shayton vasvasa qilganmi? Jin vasvasa qilganmi? Al muhim o'zini osdi. O'shani otasi bilish kerakki, bunga men sababman. Agar men o'g'limni yoshligidan tarbiya qilib kelganimda, bu halol, bu harom, odam o'ldirish harom, o'zini o'ldirgan odam ham harom, do'zaxga kiradi. Mana shu tarbiya qilganda mana shu yigitlar o'zlarini osmasdi. Hozir o'g'lini osadi, u otalar ta'sirlanmaydi. Subhanalloh. Biz bilamizku farzand shirin narsa. Farzandimiz istima qilsa biz qanaqa ichimiz kuyadi. Operatsiya bo'lsa ichimiz kuyadi. Hech kimni farzandi yosh o'lmasin. Hech kimni farzandi undaqa kuni tushmasin. Lekin subhanalloh mana shunaqa farzandlari o'ladi. Mana shu odamlar ta'sirlanmaydi. Bir yildan keyin emas, 4 oy, 5 oydan keyinsa esdan chiqib ketadi. Yana araq ichish, yana to'ylarga borib g'ing'ir-g'ing'ir qilib o'ynash. Mana bu san sababchisi. Men o'yin aynidaqa odamlarni sanlayman. O'g'ling o'zini ostimi? Nima uchun sanga o'sha dars bo'lmaydi? Subhanalloh, o'shan uchun musulmon birodarlarim, mendan xafa bo'lmang. Tojikistonda ko'p viloyatda o'zbeklarimiz jahiliyat bo'lib ketyapti. Ko'p viloyatlarda odamlar foldingga o'ch bo'lgan, sehrgarlarga o'ch bo'lgan. Qaysi bir onaxonlarimiz, subhanalloh, qaysi bir onaxonlarimiz bo'lar bo'lmas narsaga pas bo'lib qizlarini ajratib yuboradi. Qizlarga qanaqa tarbiya beradiki, "Ey ering qo'lingdan ketmasin, eringni qo'lingga olgin" deydi. U ahmoq qizlar ham onasini gapiga quloq solib erini mensimaydi. Subhanalloh. Bizda mana shunaqalar ko'p. Mendan xafa bo'lmanglar.
Bilinglar, haqiqatda aytaman. Mumkin bu hamma joyda shunaqa bo'ladigandir. Mumkin O'zbekistonda, mumkin Qirg'izistonda, mumkin Qozog'istonda, mumkin Turkmanistonda, lekin men asosan bu gapni tojikistonlik o'zbeklarga aytdim. Yetkazdirib qo'yay. Yetkazdirib qo'yinglar. Subhanalloh, shunaqa viloyatlar bor. Men nima uchun aytaman? Aytdi o'tay odamlar bilsin, koshki o'sha odamlar eshitib shulardan pushaymon qilsa. Niyozbek, Ko'chqaq, Madaniyat, Mahram, Konibodom, Isfara emas. Ya'ni Xo'jand taraflarda aytdi o'zbeklari yomon jahiliyat bo'lib ketyapti. Bor, mashalloh shunaqa oilalar bor, mashalloh ko'z tegmasin. Lekin 80% Ramazon oyida roza tutmaydi. Bir Ramazon oyida ko'p bozorlar ishlaydi. Oshxonalar ishlaydi, shashlikxonalar, den rojdeniyalar bo'ladi, o'sha tug'ilgan kunlar, ziyofatlar. Subhanalloh. Allohdan qo'rqinglar. Bu qachongacha bu davom etadi? Xotinlar araq ichishga birinchi o'rinda turadi. Qishloqda ayoli, qishloqda ayollari shaharda ayollardan ham o'tib ketgan. Gashtak deydi. Gashtakda araq ichish bor. Auzu billah. Hamma narsa fasod borda. Yana biz musulmon biz deydi. Yana subhanalloh bironta qiz hijobda yursa, ana Allohu akbar kelyapti deydi. Bironta namoz o'qigan bo'lsa, unga yaqin kelmagin, hizbi tahrir bo'lib qolasan deydi. Mana shunaqa Tojikistonda juda ham ko'p. Bilib olasin. Men bu haqiqatda aytaman. Bittasi aytadiki, menga yaqinda yozdiki, sen nimani bilasan deydi. Bizda hozir unaqa narsalar yo'q deydi. Men juda ham yaxshi bilaman. Tojikistonda tug'ilganman, ko'rib kelganman. Hozirgacha bor. Bir xillar Rossiyada ishlaydi. O'zi namozxon, mashalloh xabardori bor. Bir xillar bir yilda bir marta boradi, yo to'y bo'lsa boradi, yo otasi o'lsa boradi, yo yana qaytib keladi. Lekin nima? Qayerda qanaqa fasod? Qayerda qanaqa odamlar tarbiya ko'ryapti? Qayerda odamlar o'zini o'ldiryapti? Buna xabari yo'q. Bu gapim o'shanaqa odamlarga ham taalluqli. Subhanalloh. Alloh hidoyat qilsin. Alloh hidoyat qilsin. Hech kimni Alloh yomon yo'ldan adashtirmasin. O'shaga onaxonlarimizni Alloh hidoyat qilsin. Subhanalloh. Mening gapim shu. Qabul qilasizlar degan umiddaman. Alloh taolo yana yilga bizni shu kunlarga yetkazsin. Har bir xonadonda to'ylar bo'lsin. Amin, amin ya robbil alamin. Hurmat bilan Baxtiyor. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Fi amanillah.